ekranlaringda ko'rib turgan rus millatiga mansub Valeriya degan qiz hozir bir muslima ayoldiga oyoqlarini, orqalarini o'ptirmoqda. Ijtimoiy tarmoqlarda barchasida hozir katta janjallar ketmoqda. Men o'ylaymanki, barcha aka-ukalarimizdan mana shu videomizni qo'ldan kelguncha shunchalik tarqatinglarki, bu mana shunday millatparastli ichidagi orasidagi millatparastlari o'zlarini qandayligini bilib qo'ysin. Lekin migrantlarimizdan ba'zi birlari kommentariyada yomon harakatlarini kommentariyada yozishsa, darrov ularni topib olib, qo'ldan kelgancha jazolab, kechirim so'ratib, internet tarmoqlarida tarqatishadi. Lekin hali hamos bu Valeriya degan o'sha rus millatiga mansub, ya'ni butun bir musulmonlarni ustidan kulib, muslima ayolga oyog'ini va orqasini o'ptirgan bu Valeriya hali hamos jazolanmasdan olmoqda. Lekin buni biz qanday tushunishimiz mumkin? Rossiyadagi migrantlarda o'zbek, tojik, qirg'iz musulmon bo'lgan aka-ukalarimizni g'azabiga tegishmoqda. Aka-ukalar, bular o'zini qanchalikka oqlamasin, kelinglar asl basharasi, ya'ni musulmonlar bilan qanday muomalada bo'layotganligini mana shu videomizni qo'ldan kelgancha tarqatib qo'yinglar. Men hozir hech qanaqa bir provokatsiya qilib yoki o'sha rus millatiga mansub bo'lgan insonlar bilan musulmonlar o'rtasida hech qanaqa bir adovat uyg'otish niyatim yo'q. Ya'ni ruslarda o'zida ham juda yaxshi insofli insonlari bor. Lekin hozirgi holat juda ham tushunarsiz bo'lib turibdi. O'ylaymizki, Rossiyadagi FSB, AMON yoki shunga o'xshaydigan ichki ishlar organlari albatta bu Valeriya ismli qizni topib, jazolab, butun migrantlarga, butun musulmonlarga ko'rsatadi degan umiddamiz. Aka-ukalar, videomizni tarqatamiz. Aytgancha, bu videoni to'lig'ini Telegram grupamda pastda silka ustiga bosib to'lig'ini ko'rishlaring mumkin. Deport zapretlaringda tekshirtirmoqchi bo'lsalaring va albatta registratsiya xizmatlari kerak bo'lsa, Moskva va Pod Moskva bo'ylab aka-ukalar ekrandagi nomerlarga telefon qilishlaring mumkin.